Assalomu alaykum. Burhan TV YouTube telekanalining aziz muxlislari. O'tgan safar bizda psixologik markazimizda olib borilgan intervyulardan so'ng sizlardan ko'plab kommentariyalar tushdi, telefon qo'ng'iroqlari bo'ldi. Shu qo'ng'iroqlaringizni inobatga olgan holda sizlar bilan yana Burhan TV bilan birgalikda ishlab, sizlar uchun har haftada bir marta trening mashg'ulotlari olib boriladi va inson o'ziga bo'lgan ishonchini kuchaytirish borasida, oilaviy munosabatlarni yaxshilash borasida, magnit ayol to'g'risida yana ko'plab mavzular yuzasidan sizlarga ma'lumotlar berib boramiz. Burhan TV'ni kuzatib boring. Keyingi ko'rsatuvlarda men Arifjonova va Dinora sizlarga magnit ayol haqida qisqacha bo'lsa ham ma'lumot berib o'taman. Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar, ya'ni Burhan TV muxlislarimizga sizlarni yana ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman. Bugungi mavzularimiz juda ko'p mavzular, ya'ni takliflar juda ko'p berishdi, lekin bugun ya'ni men amaliy psixolog, sportivni psixolog Atabayeva Umida o'z shogirdimni tanishtirmoqchiman. Ya'ni bu shogirdim o'zini yoshiga, ya'ni kichkina bo'lishiga qaramasdan, 21 yosh bo'lishiga qaramasdan o'ziga yetarlicha, ya'ni tajribali, ya'ni eng zo'r komandalardan, ya'ni Metallurg futbol komandasida bosh psixolog bo'lib ish faoliyatini olib bormoqdalar. Bu faoliyatini juda ham man har tomonlama, ya'ni o'zim, ya'ni shogirdim sifatida juda ham hurmat qilaman va bu shogirdimni bugungi, ya'ni psixolog markazimizga taklif qildim. O'zlaridan ham bir bora, ya'ni eshitishlarini xohlardim, chunki har bir ish faoliyatini, ya'ni mevasidan mag'zi shirin deydi, to'g'rimi azizlar? Shuning uchun bu psixologimiz nimalarni bilar ekan, qani nimalarga qodir ekan degan har bitta odamda albatta savol uyg'otiladi, to'g'rimi? Shuning uchun o'zimni yana ham yaqindan tanishtirgan holatda o'zimni shogirdlarimni birma-bir sizlarni, ya'ni ko'rsatuvimiz, ya'ni Burhan TV kanalida ko'rsatib boraman. Har bitta mavzularni keng qirra tarzda, ya'ni hamkasblarim bilan birgalikda chiqib boraman. Albatta hamkasblarim o'ziga yarasha, ya'ni amaliy psixologlar bo'lgani uchun, tajribaga ega bo'lgani uchun juda ham yuqori energetik ayollar bo'lgani uchun, ya'ni bizani komanda juda ham, ya'ni hamjihatlik jihatida sizlarni bugungi mehmonimizga, ya'ni yana bir bor qaratishlarni xohlardim. Yosh tajribali psixolog, ya'ni sportivni psixolog Sayyora Erkaboyeva bo'ladilar. Bularni, ya'ni shijoatkorligini, ya'ni o'ziga nisbatan juda ham talabchanligi juda ham yoqqanligi uchun bugun taklif qildim. Xush kelibsiz, Sayyoraxon. Rahmat. Mana o'zlari hozir aytib o'tadilar. Nimalardan boshlagansiz? Ya'ni kasb juda ham har doim savol berishadi, to'g'rimi bizaga? Ya'ni sport psixologi nima uchun kerak degan, to'g'rimi? Da. O'shaning uchun birma-bir siz, ya'ni muxlislarimizga aytib borsiz. Assalomu alaykum Burhon TV kanalining muxlislari. Men Sayyora Erkaboyeva, ustozim Umida Atabayevaning shogirdlari bo'laman. Mana shogirdlikka tushganimga 1 yil ham bo'lmasdan ustozim juda ham katta menga amaliy yordamlar, amaliyotlar, nazariyalar umumiy olganda juda ham ko'plab menga bilimlar bilan meni boyitdilar va buning uchun ularga juda ham katta rahmat aytaman. Ularning eng katta menga yordam berganlari bu ularning
Meni o'zimni o'sishimda, o'z ustimda ishlashimda juda ham ko'plab mehnatlarni singdirdilar va o'z ustimda ishlashim mobaynida men o'zim ishlayotgan jamiyat, yashayotgan oilam, yaqinlarimga juda ham yaqindan yordam berdim va bunda ustozim Umida Atabayevaga juda ham katta minnatdorchiligimni bildiraman. Har doim mana aytib o'taman, ya'ni sport psixologlarda ko'pincha murojaat qilishadi. O'zi aslida nima ish bilan shug'ullanishadi? Ya'ni faqat eshitamizmi yoki sportchilar bilan qaytarda ishlaymiz? Qisqacha ma'lumot bersangiz, ya'ni muxlislarimiz qiziqishmoqda albatta. Sport psixologiyasiga kelsak, sport psixologiyasi O'zbekistonda endi rivojlanishni boshlanishiga qaramasdan bunga juda ham katta e'tibor berilyapti. Masalan, biz sport psixologlari hozirgi kunda juda ham katta ishlar olib bormoqdamiz. Eng asosiysi bizning vazifamiz bo'lgan motivatsiyani sportchilarga juda ham yaqindan, juda ham oddiy sodda tarzda tushuntirishga harakat qilmoqdamiz va buning ustida juda ham ko'plab ishlar olib bormoqdamiz. Hozirgi kunda men ishlayotgan ish joyimga kelsak, Metallurg futbol klubiga asosiy ishimiz bo'lgan, vazifamiz bo'lgan motivatsiyani juda ham sodda tilga o'girgan holda o'z sportchilarimizga asosan yoshlarga e'tibor qaratmoqdamiz. Ya'ni motivatsiyani yoshlardan boshladik. Ya'ni motivatsiya bergan holatda, to'g'rimi? Birinchi bizani rejamizdan birinchi uslubimiz, ya'ni motivatsiya berish, to'g'rimi? Undan keyingi holatlar, albatta har birta sportchini, ya'ni yondoshgan holatda, ya'ni temperamentlariga ham albatta ahamiyat berishimiz kerak, to'g'rimi? Bu yo'nalishga keladigan bo'lsak, sport psixologiyasini boshqa yo'nalishlardan ajratib turadigan yo'nalishi, ya'ni joyi bu biz kun davomida tinmasdan sportchilar bilan birgalikda harakat qilib, ularni har bitta harakatini kuzatib, ularni har bitta gapirayotgan gaplarini kuzatib, ular bilan nafaqat umumiy, balki individual ishlab, bu ish jarayonida biz ularni individual tarzda o'z dunyolarini ochib boramiz. Futbolga keladigan bo'lsak, sport psixologiyasida eng avvalo temperament juda ham ko'p narsani belgilab beradi. Aynan biz sportchilarning temperamentini aniqlagan holda ularning aynan jamoa ichidagi hamjihatligini yanada barqarorlashtiramiz va asosiy ishlarimizdan biri ham aynan jamoada jamoatchilikni rivojlantirishdir va buning ustida hozirgi kunda juda ham katta ishlar olib bormoqdamiz. Ya'ni hozirda sport psixologiyasiga juda ham katta e'tibor talab qilinyapti. Ya'ni oldinlari bu jarayonlar kam bo'lardi, lekin hozirgi kunda, ya'ni yosh tajribali, ya'ni o'ziga ishonuvchan, ya'ni shijoatkorlari bilan yosh mutaxassislarimiz, ya'ni sport psixologlari har doimgidek o'zini ustidan ishlagan holatda, ya'ni futbol jamoalarni rivojlantirish, ya'ni har xil turdagi sportchilarni rivojlantirish tarzida birgalikda hamjihatlikda, ya'ni sport psixologlari bilan birga olib bormoqdamiz. Ya'ni bu masalalarda juda ham ko'p savollar uyg'otishi mumkin. Ya'ni bizga nisbatan qanaqa yana o'zgarishlar bo'lishi mumkin? Ya'ni oddiy aholilar savol berishi mumkin. Sport psixologidan tashqari, ya'ni bu savollarga ham albatta biz birma-bir javob beramiz. Ya'ni Burhon TV kanali orqali mehmonimiz Sayyora Erkaboyevaga juda ham minnatdorchiligini bildirib qolaman. Ya'ni o'zini haqida qisqacha ma'lumot berdilar. Men haqimda ham qisqacha ma'lumot berdilar. Juda ham katta rahmat sizga. Kelajakda ishlaringizga bundan-da rivoj tilab qolaman va yuqori natijalarni olib, ya'ni bayrog'imizni yuqori ko'tarishni albatta tilab qolardim sizga. Rahmat Umid opa, e'tibor va taklif uchun. Yanaga ko'rsatuvlarda yana ko'rishib qolamiz degan umiddaman. Albatta, xudo xolisa ko'rishamiz. Keyingi dasturimizda, ya'ni bu mavzumizdan tashqari albatta
sizler qiziqayotgan dursizlar, ya'ni psixolog markazida, ya'ni har xil mijozlar kelayotgandir deb albatta. Hozirgi mavzuimizda, ya'ni mijozlar haqida o'zini qisqacha ma'lumotlar, ya'ni mijozlar kelgandan keyin qanaqa taassurotlar bilan uyga qaytishi va nimalar o'zgarishi va o'ziga nisbatan ishonch uyg'onishini hozir mijozi o'zidan eshitib borasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi lavostlaringiz. Yaxshi, rahmat. Charchamasdan. Rahmat. Rahmat. Men yana keldim sizlarga. Tashrif buyurib, rahmat degani sizlardan juda ham katta motivatsiya oldim. Hayotimda o'zgarishlar bo'ldi. Rahmat. Yuring, ichkariga kiramiz. Ichkarida bafurji gaplashamiz. Hamma gaplarni. Mana bugun psixologik markazimizdagi bizani mijozlarimizdan birlari tashrif buyurganlar. Qanday o'zgarishlar yuz berdi? Nimalar yangiliklar bo'ldi? Shular to'g'risida qisqacha ma'lumotlar berib o'tadilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. O'zingizlarning ishlaringiz yaxshimi? Omad tilayman har doim sizlarga. Men sizlarga kelganimdan beri psixologiya markaziga o'zimni juda ham yaxshi his qildim. Hayotimda juda ham katta o'zgarishlar bo'ldi. Men bundan juda ham xursandman. 180 gradusga o'zgarishlar bo'ldi. O'zimni sevishni o'rgandim. O'zimni hurmat qilishni o'rgandim. Oilamda, atrof muhitda hamma narsada juda katta yutuqlarga erishdim. Juda ham yaxshi sizlardan motivatsiya oldim. Juda ham bundan men xursandman. Yana hammaga men tavsiya qilgan bo'lardim shu sizlarni psixologiya markaziga kelib, hayotida, oilasida, o'zida o'zini sevishini, o'zini hurmat qilishini juda katta yutuqlarga, o'zgarishlarga, baxtlarga erishishda bu psixologiya markazi juda katta yordam berar ekan. Men bundan juda ham xursandman, sizlardan minnatdorman. Butta shunaqa bir-biridan go'zal, chiroyli qizlar ishlashadi. Bu yoqqa kelsanglar hech qachon adashmaysizlar. Sizlarni ochiq chehra bilan, chiroyli kayfiyatlar bilan kutib olishadi va yaxshi motivatsiyalar olib chiqib ketasizlar. Bu qizlar bir-biridan chiroyli, bilimli qizlar, juda kuchli psixologlar. O'zingizlarda o'zgarishni o'zi bir kunning ichida sezasizlar. Buddan juda ham katta motivatsiyalar bilan chiqib ketasizlar. Rahmat sizlarga ham kattakon. Rahmat sizga kattakon Zulfiya opa tashrifingiz uchun. Yana sizni bundan ham yaxshi xabarlar bilan kutib qolamiz. Xudo xolasa yana kelasiz degan umiddamiz. Rahmat, rahmat.